Mana bizani kranimizdan suv keldi. Nima yoqana qilding, bucha? Mana tursin. Mana Soliha mana bu satillarni to'ldiryapti. Ha, Soliha? Qo'ling ko'tarib qo'y, bacham. Qalaysizlar de. Menga qara, Soliha. Bolalar de. Bolalar. Kelinglar. Bolalar. Mana Ibrohimbek, Ibrohimbek. Ibrohimbek. Mana. Ukangni bitta avo qilib qo'y. Ukangni. Ana, ohoy, ana mehribon bular bir-biriga shundaygina mehribonchalar. Soliha menga yordam beryapti. Satillarni to'ldiryapti, mana o'zi to'ldiryapti mana. Har zamonda krandan suv to'xtab qoladi-da. Shunga to'ldirib olamiz idishlarimizni. Soliha mana yordamchim Ibrohimbek bilan. Ashal bolalarim.